Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan 4000 English words, ya'ni 4000 ta muhim bo'lgan ingliz tili so'zlarini keyingi unitini o'rganishni boshlaymiz. Demak do'stlar, 6-unitimizni boshlaymiz. Birinchi so'zimiz apart. When people or things are apart, they are not next to each other. Ya'ni o'zbek tilida bir-biriga yaqin bo'lmagan, uzoqroq degan ma'nolarni bildiradi. Gaplarni tarjima qilib ko'ramiz. They moved apart and then came back together. Ular demak olislab ketdilar, uzoqqa ketdilar va birgalikda qaytib keldilar. Demak apart bir-biriga yaqin bo'lmagan degan tarjimada chiqadi. Ikkinchi so'zimiz attribute. An attribute is a characteristic of a person or thing. O'zbek tilida xarakter, xususiyat degan ma'nolarni bildiradi. He isn't very clever, but he does have some other positive attributes. U juda ham aqlli emas, ammo uni bir qancha yaxshi xususiyatlari, ya'ni xarakterlari bor. Uchinchi so'zimiz bilingual. A bilingual person can speak two languages. Ya'ni ikki tilda gaplasha oladigan insonni bilingual deb ataymiz. Gapni ko'ramiz. Since you already know English, after learning French, you will be bilingual. Demak, fransuz tilini o'rganib bo'lganingdan keyin sen allaqachon ingliz tilini o'rgangansan, demak ikki tillik inson bo'lasan demoqchi. Eslab qolamiz, bilingual ikki tilni biladigan inson. To'rtinchi so'zimiz completely. Something completely different is very, very different from before. Ya'ni o'zbek tilida mutlaqo degan ma'noni bildiradi. Umuman har xillikga nisbatan qo'llaniladi. Masalan, I was completely wrong. Men mutlaqo xato edim, ya'ni xato gapirgandim yoki xato ish qilgandim. Butunlay demak xato edim degan gap chiqmoqda. Keyingi 5-chi so'zimiz dash. To dash means to run or move quickly. Demak, dash bu yerda fe'l bo'lib kelyapti. Juda ham tez yugurmoq yoki harakat qilmoq ma'nosini bildiradi. Helen dashed up the stairs so she wouldn't be late for her appointment. Helen juda shoshilib zinalardan chiqib ketdi. Shuning uchun u uchrashuvga kechikmaydi degan ma'no kelib chiqqan. Keyingi so'zimiz disgust. Disgust is feeling of disdain and anger caused by something rude or unpleasant. Disgust demak o'zbek tilida yoqimsiz holat, nimadir qo'pollik degan ma'nolarni bildiradi. Gapni ko'ramiz. He felt disgust toward his date because she had such terrible eating habits. U o'zini demak noqulay his qildi. Unpleasant, ya'ni disgust noqulay deb tarjima qilsak ham bo'lar ekan. U noqulay his qildi. Chunki u bunaqangi bir yomon yeyish, iste'mol qilish odatiga ega bo'lgan edi. Ya'ni nimanidir ko'p yeb qo'ydi yoki nimanidir yeyish me'yoridan chiqib ketdi. Shuning uchun o'zini noqulay his qildi demoqchi. Shu gapni he felt disgust deymiz. Keyingi so'zimiz fashionable. Something fashionable is what people like to wear and do now. O'zbek tilida demak modadagi, so'nggi rusumdagi deb tarjima qilamiz. It's very fashionable to wear a hat. Hozir demak shlyapa kiyish juda moda, ya'ni urfda demoqchi. Fashionable so'zimiz sifat bo'lib kelyapti. Keyingi so'zimiz foreign. Foreign, something foreign is something we are not used to. Ya'ni biz bizga demak odat bo'lmagan, umuman xorijiy deb tarjima qilamiz. Chet elga xos bo'lgan. Gapni ko'ramiz. He has traveled widely in foreign countries. U demak xorijiy davlatlarda sayohat qilgan. Demak 9-so'zga keldik. Gulf. A gulf is a gap between people who don't understand each other. O'zbek tilida biroz mojaro, janjalga sinonim bo'ladi. Ya'ni bir-birini tushunmay qolish, anglashilmovchilik degan tarjimalar kelib chiqadi. Gapni ko'ramiz. There has been a gulf between James and Tony since their parents died. James va Tonyning orasida mojarolar, janjallar bo'lyapti. Toki o'sha ularning otasi o'lganidan beri, ota-onasi demak vafot etganidan beri James va Tonyning orasida nizolar, janjallar kelib chiqqan degan tarjima kelib chiqadi. 10-so'zimiz mirror.
A mirror is usually made of glass and you can see yourself in it. Odatda demak shishadan qilinadi. Siz o'zingizni ko'rishingiz mumkin. Oyna deb tarjima qilamiz. He used the mirror to shine light in their eyes. Ularning ko'zlariga yorug'lik tushirish uchun oynani ishlatdi degan tarjima kelib chiqyapti. 11-so'zimiz natural. Things that are natural are not made by people. Odamlar tomonidan tayyorlanmagan, ya'ni tabiiy deb tarjima qilamiz so'zimizni. Natural bu tabiiy. Gapni ko'ramiz. We need to take care of the natural world. Biz tabiiy dunyoyimizga, deylik o'rmonlarmi, umuman tabiiy bo'lgan dunyoyimizni ehtiyot qilishimiz kerak degan tarjima kelib chiqmoqda. 12-so'zga keldik. Nowadays. Nowadays means at the present time. O'zbek tilida hozirgi vaqtda deb tarjima qilinadi. Nowadays not so many people smoke. Hozirgi paytda ko'p odamlar chekmayapti demoqda. Keyingi so'zimiz participant. Participant is someone who joins in a social event or competition. Musobaqaga, qandaydir bir tadbirlarga qo'shilgan inson, ya'ni ishtirokchi deb tarjima qilamiz participantni. Gapni ko'ramiz. There were thousands of participants in this year's marathon. Demak, minglab ishtirokchilar bor edi bu yilgi marafonda. Demak, keyingi so'zimiz ritual. Ritual o'zbek tilida rasmiy urf-odat ma'nolarini bildiradi. A ritual is a formal custom that people do regularly. Demak, gapni ko'ramiz. Ken was very interested to learn about the religious rituals of the natives. Ken mahalliy insonlarning diniy urf-odatlarini o'rganishga juda ham qiziqqan edi. Keyingi so'zimiz spoken. Spoken language is what we say, ya'ni aytiladigan, hozirgi amaldagi til, gapirib turgan tilimiz bo'ladi. Bu yerda sifat bo'lib kelyapti. Gapni ko'ramiz. We cannot take back what has been spoken. Biz endi orqaga qaytara olmaymiz aytib bo'lingan narsani demoqda. Demak, spoken bu aytilgan deb tarjima qilsak ham bo'lar ekan. Keyingi so'zimiz sport. Sport involves games like running, jumping, football and tennis. Ya'ni o'z ichiga yugurishni, sakrashni, futbolni va tennisni qamrab oladi deyapti. O'zbek tilida ham sport deb tarjima qilinadi. She loves watching sport on TV. U televizorda sport ko'rishni yaxshi ko'radi. Keyingi so'zimiz surprised. You are surprised when something unexpected happens. Ya'ni kutilmagan narsa sodir bo'lganda siz ajablanasiz. Demak, surprised ajablangan deb tarjima qilinadi. He didn't appear at all surprised when he read the article. U umuman ajablanmadi qachonki maqolani o'qigan paytida. Ya'ni oddiy holda qabul qildi degan ma'nolar kelib chiqadi. Keyingi so'zimiz tense. When you are tense, you are not comfortable and feel unhappy. Tense demak noqulay, o'zingizni noqulay his qilishingiz yoki biroz xafaroq his qilishingiz deb tarjima bo'ladi. I felt very tense waiting to hear the result of the vote. Men o'zimni juda ham bir noqulay, xafaroq his qildim o'sha saylovning natijasini eshitishni kutayotgan paytimda. Demak, hali natija chiqmagan, shuni kutish davomida u o'zini noqulay, xafaroq his qilgan. I felt very tense deb gapiriladi. 19-so'zimiz totally. If you totally agree, you agree with everything just said. Ya'ni butunlay degan ma'noni keltirib chiqaramiz. I am totally against that. Men butunlay bunga qarshiman. Va oxirgi so'zimiz vague. If something is vague, it's not clear and gives very few details. Noaniq, ya'ni aniq bo'lmagan narsalarni biz vague deb ataymiz. I asked him about his mother's health, but he was very vague about it. Men undan onasining sog'lig'ini so'ragandim, ammo u juda ham bu haqida noaniqlik, ya'ni detallar bermadi. Noaniqlik bo'lib qoldi bu narsa degan tarjima kelib chiqadi. Aziz do'stlar, biz sizlar bilan 20 ta so'zni birgalikda o'rganib chiqdik. Agar qo'shimcha mashqlar ustida ishlamoqchi bo'lsangiz, lug'atlardan keyin keladigan mashqlarni, crosswordlarni va readinglarni bajarishingiz mumkin.